Mana ko'rasizmi? Mana, garantiya bilan kelgan. Bu loy. Bu loyga zavodda olib desa ham garantiya bermaydi. Avvalambor. Buni ichida bilmayman, kesak qaynatishganmi, nima qilishgan. Вообще dabdala o'rlatibdi. Shuning uchun mana bu yonib ketgan. Mana. Tutagan. Hop, KDH nasosimiz kelgan bizaga, garantiyasi bilan kelgan. Biza avvalambor garantiyani ishini qilib beramiz, без отказ, lekin bunaqa состояние da bizani garantiyamiz o'tmaydi. Chunki bu loy qoriganmi, или semon tashlaganmi, nima qilingan bilmayman. Germetikalar bu zavodni germetikasi emas. 6-da olingan, oldingi oy 6-da olingan. Bir oydan sal oshuvdi ishlagan motorni ahvoli, состояние si уже реанимационный ga yotqizsa bo'ladigan darajaga olib kelib qo'yishibdi. Buni обмотка si уже kuyib, mog'orlab ketibdi. Hidiga chidab bo'lmayapti, amallab ochyapmiz. Hop, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, qilib beramiz. Garantiyasi bilan bo'lsa, faqat bunaqa состояние da bo'lsa, biz garantiyasini ishlamay deyolmaymiz, chunki bu yoqib yuborishgan уже.